Bugun nasihat kuyi qo'shig'ilarni ijrosi bilan muxlislarni qalbini shod aylab kelayotgan, butun respublika bo'ylab o'zini muxlisiga ega xonanda Sultonboy Xudoyberganov bu lahzalarda biz bilan ham nafas, sizga chiroyli kuy qo'shiqlarni taqdim aylashga shaylanganlar. Sultonboy aka, assalomu alaykum. Bayram muborak bo'lsin sizga. Sizni orqali barcha sozanda jamoadoshlaringizni ham bayramlar bilan tabriklaymiz va bugungi bizni Assalom Navro'z bayram dasturimizga chiroyli kuy qo'shiqlarni taqdim qilish uchun navbatni sizga havola qilamiz. Marhamat. Rahmat, Foziljon. Yana bir bor assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, hurmatli TTU telekanali, TTU muzika kanali ixlosmandlari, shinavandalari, muxlislari. Barchangizni bayram bilan tabriklayman. Shunday qutlug' kun bilan tabriklayman. Ulug' kunlarda qutlug' bayram bilan tabriklayman. Shu kun sizlarga jamoamiz bilan xizmat qilishdan bag'oyat xursandmiz. Qo'ldan kelgancha ko'ngillaringizni shod qilamiz degan umiddaman. Marhamat, Xudo xolasa, jonli qo'shiqlarimiz, yalla qo'shiqlarimiz sizlarning e'tiborlaringizga havola bo'ladi. Birinchi, aziz hurmatli otalarimiz uchun "Otangni qo'llari yelkangda bo'lsa" nomli qo'shiqimiz bilan boshlaymiz. Hayoting charag'on nurlarga to'lar, padaring qalb ko'ri rizoga to'lsa. Hayoting charag'on nurlarga to'lar, padaring qalb ko'ri rizoga to'lsa. Egilmaz boshing ham qaddi g'oz bo'lar, otangni qo'llari yelkangda bo'lsa. Egilmaz boshing ham qaddi g'oz bo'lar, otangni qo'llari yelkangda bo'lsa. Qo'llari sen uchun duoda har kun, har kuni shodlikdir, bo'lmas diling xun. Qo'llari sen uchun duoda har kun, har kuni shodlikdir, bo'lmas diling xun. Sen misol Hakan, misol Harun, otangni qo'llari yelkangda bo'lsa. Sen misol Hakan, misol Harun, otangni qo'llari yelkangda bo'lsa. Bo'lgan do'stlaringni qo'y, tashvish u g'amlaring quvonchlarga yo'y. Pulingga do'st bo'lgan do'stlaringni qo'y, tashvish u g'amlaring quvonchlarga yo'y. Umringni har kuni asli bazm to'y, otangni qo'llari yelkangda bo'lsa. Umringni har kuni asli bazm to'y, otangni qo'llari yelkangda bo'lsa. Ba'zilar hayotda topdilar zavol. Kimlarning qaddi tik, kimning qaddi dangal. Ba'zilar hayotda topdilar zavol. Kimlarning qaddi tik, kimning qaddi dal. Qadriga yetuni duosini otangni qo'llari yelkangda bo'lsa, qo'llari sen uchun duoda har kun, har kuni shodlikdir bo'lmas diling xun. Qo'llari sen uchun duoda har kun, har kuni shodlikdir bo'lmas diling xun. Sen misol Hakan, misol Harun, otangni qo'llari yelkangda bo'lsa. Sen misol Hakan, misol Harun, otangni qo'llari yelkangda bo'lsa. Padaring qo'llari yelkangda bo'lsa, otangni qo'llari yelkangda bo'lsa. Bir sanam yurak kilamni tildi indamadi. Bir sanam yurak kilamni tildi indamadi. İsmini so'rasam undan kuldi indamadi. Ko'zlarimga boqdi u andisha odob bilan. Ko'zlarimga boqdi u andisha odob bilan. Ko'yidan oshig'i shaydo qildi indamadi. Ko'yidan oshig'i shaydo qildi indamadi. Misli oydin chirasi ketmas hayolimdan mening. Misli oydin chirasi ketmas hayolimdan mening. Yor ham so'zlamaka intildi indamadi. Yor ham so'zlamaka intildi indamadi. Baktı saldı nazar, gözümge ol otlanı gavuk. Baktı saldı nazar, gözümge ol otlanı gavuk. Bir qarashda sevganimni bildi indamadi. Bir qarashda sevganimni bildi indamadi. Maqsadim shuldir mening, yetsam o'shal yor vastiga. Maqsadim shuldir mening, yetsam o'shal yor vastiga. Ko'yidan Oshig'i shaydo qildi-yu indamadi. Kuyida sultonini kuydirdi-yu indamadi. Bir siram yurakkinamni tildi-yu indamadi. Hozir endi Majnun Alisher kalamına mansub bu qanday zamon qo'shig'imizni aytib beramiz. Ko'p muxlislar baribir so'rashadi, nera borsak ham. Endi ko'p shogirdlarimiz ham aytib beribdi. Ova. Endi ko'pchilik so'rab ham qo'yadi, siz shullarmi yo shogirdlarni shullasimi deb. Endi o'zimiz ijod qilganmiz. Shu yangi bozorli og'amiz, shoir og'amiz Majnun Alisherdan so'rab shu she'r yoqqani uchun iltimos qilib so'rab edik. Bajonidil aytaver uka deb edi. Ava endi bir necha yil bo'ldi, muxlislarni qalbimdan joy oldi deb o'ylayman. Nera borsak so'raydilar. Ava. Demak, bu qanday zamon? Boshini silasang ko'ppak kishniydi, arpadan do'ygan baytal kishniydi. Balag'ir bekorchi ota ishlaydi. Bu qanday zamondir, bu qanday zamon? Izzating, hurmating ishi bitincha, luqmaga ishonch chaynab yutincha. Izzating, hurmating ishi bitincha, luqmaga ishonch chaynab yutincha. Mezbon qiz tanıdı meyman gitince. Bu qanday zamandır, bu qanday zaman? Mezbonda fursat yo'q meyman gitincha. Bu qanday zamandır, bu qanday zaman? Til suyaksiz so'zlar tinmay betayin, bandadan ko'p rozu shayton ulayin. Til suyaksiz so'zlar tinmay betayin, bandadan ko'p rozu shayton ulayin. Uyda erkak emas xotin xo'jayin. Bu qanday zamondir, bu qanday zamon? Uyda erkak emas xotin xo'jayin. Bu qanday zamondir, bu qanday zamon? Ovozi ovozsiz hofiz ko'paydi, DJga almashdik jon bergan nayni. Ovozi ovozsiz hofiz ko'paydi, DJga almashdik jon bergan nayni. Ayollar xush ko'rib ichmoqda mayni. Bu qanday zamondir, bu qanday zamon? Ayollar xush ko'rib ichmoqda mayni. Bu qanday zamondir, bu qanday zamon? Hozir hamma oqil, hamma mavlono, birov birovdan zo'r donishmand dono. Allohni unutdik, astag'firullah. Bu qanday zamondir, bu qanday zamon? Bu qanday zamondir, bu qanday zamon? Yigit qiz bir-biri libosin kiyar, mehnatni xushlamas kayf safo deyar. Yigit qiz bir-biri libosin kiyar, mehnatni xushlamas kayf safo deyar. Majnun Alisherni yuragi kuyar. Bu qanday zamondir, bu qanday zamon? Majnun Alisherni yuragi kuyar. Bu qanday zamondir, bu qanday zamon? Izzating, hurmating ishi bitincha, luqmaga ishonch chaynab yutincha. Mezbon qiz tanıdı meyman gitincha. Bu qanday zamondir, bu qanday zamon? Mehribon qiz tanadi mehmonga tincha. Bu qanday zamondir, bu qanday zamon? Bu qanday zamondir, bu qanday zamon? Bu qanday zamondir, bu qanday zamon? Odamlar bor o'zgaruvchan, turli qiyofaga döner. Odamlar bor o'zgaruvchan, turli qiyofaga döner. Undayin insonlar bilan oxiri rasvoga döner. Undayin insonlar bilan oxiri rasvoga döner. Omadi kelib nogahon, davlat berilsa Allohdan. Ahmeti gelip nogahon, davlat berilsa Allohdan. O'zini tutib misli xon, ko'plar podshoga döner. O'zini tutib misli xon, ko'plar podshoga döner. Maqtanacak bazı kimseler, baylıkını göz gözetler. Maqtanacak bazı kimseler, baylıkını göz gözetler. Bir som sorap barsan eğer, senden hem gedağa döner. İşin küçük barsan eğer, senden hem gedağa döner. Güzelmegenler, nazar sen kılmaganlar. Seni güzelmegenler, nazar sen kılmaganlar. İşin yürecekim bilseler, devrun aklanmağa dönerim. İşin yürecekim bilseler, devrun aklanmağa dönerim. O'zgarmasin odamizat, her kimdan kalsın yaxshi ot. O'zgarmasin odamizat, her kimdan kalsın yaxshi ot. Sultan bu 5 kunlik hayot jasadik to'proqqa döner. Sultan bu 5 kunlik hayot jasadik to'proqqa döner. Odamlar bor o'zgaruvchi, turli qiyofaga döner. Endi Xorazmcha sho'x yerlarimizdan aytib beramiz. Bari bayramda bayram kayfiyati bo'lishi kerak. Marhamat. Mendin yar topolmaysan degan. Yar sana intizar mal, buncha sog'intirasan. Yalnız qaratib meni qisintirasan. Uchrashma chaqirsam nega labing burasan? Nazingni qo'ymasang yar ko'p pushaymon bo'lasan. Uchrashuvga chaqirsam nega labing burasan? Nozingni qo'ymasang yar ko'p pushaymon bo'lasan. Aylanib Xorazmni men diyar topolmaysan. Tashlab ketsam izimni tavba etib yig'laysan. Ming aylanib dunyoni men diyar topolmaysan. Tashlab ketsam izimni tavba etib yig'laysan. Erkeliklerinle yar peymanam dolap taştı. Nelerden hem yoluktun aydın baktım çolaştı. Seni kütüp yaşımam 50'ge yakınlaştı. Sen indi yaşım yaş koşulup yılaştı. Seni kütüp yaşımam 50'ge yakınlaştı. Sen indi yaşım yaş koşulup yılaştı. Dünyanı aylansanam men diyar tapalmaysan. Taşlab gitsem izimni tavab etib yig'laysan. Gündüz çıra yaksanam men diyar tapalmaysan. Gitsem kadrıma yetip niye de siz deb yig'laysan. Taşlab gitsem kaçmazman boynuma asılsanam. Evlerini tel alıp min bar tuğba kılsanam. Ahir aşığım tügel sevr berdaşı. Ben de yiğitlere küp senenem göre yaşı. Ahir aşığım tügel sevr berdaşı. Ben de yiğitlere küp senenem göre yaşı. Aylanıp Xorazmni men diyar topolmaysan. Tashlab ketsam izimni tavab etib yig'laysan. Ming aylanib shavatni men diyar topolmaysan. Tashlab ketsam izimni tavab etib yig'laysan. Tashlab ketsam izimni tavab etib yig'laysan.